Mana Kirgili kaptar bozoriga kirib kelyapmiz. Aka, sotildimi? Yo'q. Nechi pul bo'ldi? 50 mingdan bermadik donasini. Donasi 50 mingdan berilmabdi. Mana yaxshi kaptarlar. Hop, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Evet, kech bo'lishiga qaramay bozorimiz qizg'in davom etyapti. Mana kaptar bozor. Har xil turidan topasizlar. Dahshat qator kaptarlar ekan. Har xil 20 mingdan boshlab yag'i ketaverar ekan. Akalarim ko'rishibdi. Qorasi nechi pul ekan aka buni?